Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2024-yil 17-avgust sanasi bilan Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanidagi qovchi mol bozorini narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Videolarga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan mana shunday videolarni muntazam ravishda ko'rib boraverasizlar do'stlar. Videolarda har xil xatolar, kamchiliklar bo'lsa, biz oldindan uzr so'raymiz. Hurmatli do'stlar, mana shak qo'shqor qop qora rangi, mana tumshuqlari, burgut tumshuq akalar. To'rt aytyapsiz, aytilishi 4 bo'layapti ekan. 3 millionga bermayapti mana. Siz 3 millionga so'rayapsiz. 3 millionga savdo bo'lib turibdi ekan, berishmayapti ekan akalar. Mana qo'shqor qopqalardan ko'rinishlar. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Holatlari orqadan ko'rinishlar. Akalar, mana savdo bo'lib turgan joy. Jazman pul chiqarib so'ralyapti. Zo'r. Oh, kattasi bor ekan, bu ham shakka o'tmagan ekan. Bunisi kichkina ekan. Bunisining bahosi necha aytyapsiz? 3.5 aytyapsiz. Bozor necha pul so'rayapti? Bozor 28 so'rab turibdi ekan, 3.5 baho aytilyapti. Qo'zi qo'shqor. Balandliklari yaxshi. Poychasini ham holatlari zo'r. Xudo deb. Mana. Qop qora. Zo'r. Qayerda qo'shqor aka bu? Mirishkordiki. Mirishkordi qo'shqor ekan ana. Savdo bo'lib turibdi akalar. Zo'r. Ya bo'lishi bozoringiz bersin aka. Uloqcha ekan mana. Ko'p uloqcha. Bahosini qancha aytyapsiz uni? 1 million. 1 million bozorchi? 700-800. Bozor 700-800 so'rab turibdi ekan, 1 million aytilyapti. Uloqcha. Yaxshi uloqcha bo'ladigan uloqcha. Qani ikki tish qo'ygan. Qani ko'rsatinglar. Mana ayla tishi. Ikki tish qo'ylar. Yaxshi, yaxshi qo'ylar. Yo'q yo'q lekin bahosini qancha aytyapsiz? 3 milliondan deb. 3 milliondan aytilishi. Bozor nech bundan so'rayapti akajon? Bozor sarfi so'rayapti. Jazman pul chiqarib so'radi. 25 so'radi, chekin tarif. Ha, 25 deyman deyapti. 2.5 million. 2.5 million so'ralyapti ekan. Bittasi so'ralyapti, ha? Sotildi. Mana shu sotilibdi akalar. 2.5 millionga sotilib. Barakasi ichida bo'lsin. Qoralar qo'ydan to'lib ketsin. Zo'r. Bular nechtadan tuqqan aka? 3 qorin. 3-chi qoringa ekan qo'ylar. Yaxshi-yaxshi qo'ylar ekan degan mana. Holatlari vahshiy o'tar ekan, zo'r ekan. Qo'ylarga bir baho berib qo'yaverasizlar. Bahosini necha bilan aytyapsiz? 38 dan. 33 dan bozor so'rab turdi. Realni so'rayapti. Ha, realni bozor 33 dan so'rab turibdi ekan, 38 dan aytilyapti ekan. 35 dan sotamiz. 35 dan bo'lsa sotasiz. 97 lik. 953. 953. 9009. 9009 ga akalarimizga aloqa chiqaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, mana shunday qo'yinglar do'stlar. Buni yosh shakmi yo chorimi aka? Chorilar bo'lganda qarang. Ha? Qani bitta tishini bitta ko'rsating, qani tishini? Chora, chora. Qani? Ha, chora ekan bu. Chora qo'shqor ekan. Do'stlar, chora qo'shqor holatlari zo'r. Orqadan ko'rinishlari. Mana orqadan ko'rinishlari. Bahosi necha pul aytyapsiz akajon buni? 6 million deyapti. 6 million aytilishi. Bozorchi? Kelishtiraman. Bozor necha pul so'radi, bova? Bozor endi 5 ga yaqinroq. 5 ga yaqinroq so'rab turibdi. Gap yo'q lekin zo'r. 5 ga yaqinroq so'rab turibdi, deyapti egalari. Berishmayapti ekan. 5 dan o'tsa berasiz, sotasiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Har birimizga shunday qo'shqorlardan 100 tadan 200 tadan nasib qilsin do'stlar. Layhni gummilading. Qayerda qo'shqor bu? Qovchin, qovchin aka. Qovchinni o'zini qo'shqor. Gap bo'lishi mumkin emas. Qovchinni o'zini qo'shqor ekan. Zo'r. 2 tish shak qo'shqorlar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta turibdi shu yerda. Holatlari vahshi zo'r. Mana. Bahosi necha pul aytyapsiz? 4 milliondan aytilyapti ekan. Bozorchi. 33 dan so'rab. Bozor 3 million 300 dan so'rab turibdi ekan do'stlar. Mana qo'shqorlar, yaxshilari chiqibdi bozorga. Zo'r, hammasi 2 tish. Go'sh yo'nalishida boqsangiz ham bo'laveradi do'stlar. Bu ham qo'zimi, shakmi aka? Hali qo'zi. Hali tish buzmagan ekan. Qo'zi qo'shqor ekan akalar. Zo'r, orqalaridan ko'rinishlari mana qo'shqor. Halol. Ya bo'lishi mumkin. Bahosi necha pul aytyapsiz? 4 deyapti. 4 aytyapsiz, bozorchi.
Jazman pul chiqaradi, necha pul so'radi? 3 million. Ha, jazman pul chiqaradi, 3 million so'rayapti, berishmayapti ekan, akalar. Zo'r. Bozoringizni bersin, aka. Qo'zi ekanda hali, ha? Qo'zi, undan 1 million qo'zi aka. Necha oylik qo'zi bu endi bu? 4 oylik qo'zi bu. 4 oylik qo'zi, qo'chqorchada? Qo'chqorcha. Gap yo'q bu. Buni bahosini necha pul aytyapsiz? 2 million deyman ekan bu. 2 million bozorchi. Bozor 17-17 olib so'rab turibdi. 17-17 dan o'tkazib so'rab turibdi ekan akalar. 17 olmi so'rab turibdi aka. 17 olmi so'rab turibdi. Mana oldimda. Yozman so'rab turibdi ekan akalar. Zo'r, barakasi bersin. Zo'r, bu ham qovchinni qo'chqoradi. Zo'r, gap yo'q. Bunisi shagmi, chorimi yo? Bu ham chori. Bu ham chori. Tumshuqlariga bir e'tibor berasizlar, bir gut tumshuq mana. Holatlar zo'r. Bemalol hozir kelib mana bozorda savdosini qilib olish mumkin. Assalomu alaykum. Gap bo'lishi mumkin emas. Buni bozor necha pul so'rayapti bu? Buni bozor 4.5, 5 so'rabdi. 4.5, 5 so'rayapti. 5 dan o'tsa berasiz buni ham. Nasib. Gap yo'q. Inshaalloh bozoringiz bersin bu. Yashang. Sog' bo'lasiz. Bular nechtadan tuxon qo'ylar aka? Bular tug'magan. Hali tug'magan, to'qli. To'qli. To'qli qo'ylar, do'stlar. Mana tug'magan qo'ylarni ham ko'rsating. Degan akokalarimiz bor edi, mana ko'rsatyapmiz akalar. Ayt gummillatavorasizlar. Qovchin bozoridamiz, do'stlar. Shu yerda mana 6 ta tug'magan qo'y bor ekan. Buni bahosi necha pul aytyapsiz? Do'stlar, 2 dan bo'lyapti ekan bahosi egasini aytishi bo'yicha. Mana qo'ylar. Zo'r. Yoshi kattaroq. Yoshi kattaroq deyishyapti. Mana qo'y holati yaxshi qo'ydi. Hali yana 4 ta, 5 ta, 10 tagacha tug'ib beradi. Yaxshi qo'y ekan. Bahosini qancha aytyapsiz? 26-27 bozor so'rab turibdi. Gap yo'q, zo'r. Qani bitta tishini ko'raylik qani buni. Qani bitta tishini ko'rsatib yoringda. Tishini ko'rsataylik, chorim ekan yo. Necha tish bo'libdi? 4 tish ekan. Bo'ldi, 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 ko'rdik. 4 tish ekan, akalar. Zo'r qo'ydi holatlari. 26-27 bozor so'rab turibdi, bermayapman deydi. Qo'chqorlarni balandlariga keldik, akalar. Balandliklari, akalar, 90. 90 plus akalar balandliklari. Yaxshi boqma qo'chqorlar ekan. Yoshi qanday bo'lardi? Shak, uchovi ham shak ekan, do'stlar. Mana qo'chqorni holatlariga bir baho berib qo'yasizlar, orqalardan ko'rinishlari. Mana qo'ldan yenji ko'rsatib o'tyapti. Bahosini necha pul aytyapsiz endi bular? Ikkalasi 7 milliondan, 8 milliondan. Ha, bu ikkovini 7 milliondan aytilyaptiki, aytilishi uni 8 million ekan, aytilishi. Endi bozor necha puldan so'rayapti bular? Bozor 4 milliondan. Ha. Ha, mana ikkovini 4 milliondan. Bu ikkovini 4 milliondan so'rab turibdi ekan. U kattasini 5 million bozor so'rab turibdi ekan. Yaxshi, qovchinni qo'shqonlarim bu? Qovchinni o'zini qo'shqonlari ekan, do'stlar. Mana oldi tomondan ko'rinishlari, akalar. Zo'r. 90lik. 678 88 88 82 18. Hurmatli do'stlar, mana shunday qo'shqonlarni izi bor ekan. Uyimda deydi 10 ta bor deydi. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib zakaz qilaverasizlar. Qovchinni qo'shqonlari ekan, do'stlar. Iloji boricha ma'lumotlarni zo'rlarini aytib o'tib ketyapmiz, do'stlar. Layhti gummillatinglar. Mana orqasidan ko'rinishi. Ikkovi ham shakmi aka bular? Ikkovi ham 2 tish. Ikkovi ham 2 tish ekan, shay ekan, do'stlar. Zo'r. Bahosini necha pul aytyapsiz? 6 dan. Ha. Bozor realni necha puldan so'radi aka? 3.5 so'radi. Ha, 3.5 million so'm, 4 million so'mdan so'rab turibdi ekan akalar. Qo'chqorlarni vaqti shikolatlari chiqibdi bozorga. Zo'r, qovchinnikimi? Yo, qayerdiki? Patronni qo'chqorlar ekan, do'stlar. Har birimizga shunday qo'chqorlardan 100 tadan yetali yurish nasib qilsin, do'stlar. Layt gum millatinglar qani? Zo'r. 91lik 465 21 21 11. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqaveringlar, patronni qo'shqonlari ekan, do'stlar. Izi bor ekan. 20 ta 25 ta uyimda ham bor deydi. Kimga qiziq bo'lsa, osha aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib zakaz qilaverasizlar, do'stlar. Qo'shqonlarni vaqti udarlari, superlari, vaqti go'zallari. Zo'r orqalardan ko'rinishlari. Ana bir mazza qilib tomosha qilinglar ham qo'shqordi. Ana. Balandliklari akalar 90. 90 plus. Yosh qanday aka buni? Shak. Bu ham shay ekan, do'stlar. Zo'r. Havas qilsa arziydi, do'stlar. Bahosini qancha aytyapsiz aka? 6. 6 aytyapsiz. Gap yo'q. Bozorchi. Bozor qancha so'rayapti, bozor?
Bozor tur yarım sorab durdu iken. Oldu eğitili yaptı iken. Zor. Bana oldulardan kurmuşları. İki oyam kuzu mu ki? İki oyam kuzu iken. Zor. Bittası kızıl, bittası kop para. Bahasını kaç eti yapsın? 37 böyle yaptı, 38 böyle yaptı. İki abir çek. Zor. Savdası tuttu mu? Ha. Ha, 37-38'i savdası tuttu iken. Zor. Yani uzun ne neç bu bahaya diye sen? Uzun beni kelişam. Kelişam diye. Zor. Her navabulan tanış olup orasılar. Bu yaş kendi akıcı? Şek. Şek. Hani bir tişini görelim kampta? Şey egen. Bir tişini bitti görelim de. İki tiş mi diyeyim ha? İki tiş egen. Bol. İki tiş egen. Zor. Bahasını kaç şey diye yapsın? Bir şey diye yapsın. Ya yok. Bozor içi bozor. Bozor 4 milyon sorab durdu iken, 5 milyon ayetli yaptı iken. Zor. Ya yok, sizdeki mi? Hayırdır koçkarı bu? 10 insan. Ne insan koz? 10 insan. 10 insan koz. Hayır ya karaydı o, nişan ya mı? Kasbi ya karaydı. Kasbi 10 insan kozu koçkarı iken, zor. Bozor hızı besin. Bir mazakli ile kan toma şakılır. Bana Rusya'da yurttaki ülkelerimiz, Avrupa'da, Amerika'da yurtta tomoşa qilib, narxlar bilan tanisha olaverasizlar endi. Pulni jo'natib olasizlar. Bahosi necha puldan bo'lyapti qo'zilarni? Qo'zilar 18 deymiz. 18 dan. Gap yo'q, qo'chqorchalarmi? Qo'chqorchalar. Bular necha oyliklar o'qib qo'yamdi? 6-7 oylik bo'lganmi deyman a? 4 oylik qo'z. 4 oylik qo'zi qo'chqorlar. Akalar mana. Simjon yaxshi ekan, bo'yni uzunlar ekan, do'stlar. Bahosi endi bozor necha puldan so'rayapti endi bozor? Bozor 1.5 so'rayapti. Bozor jazman 1.5 dan so'rab turibdi ekan, akalar. Beraverasizlar endi qovchin mol bozoriga. Qo'zi kimga kerak bo'lsa. Zo'rlari, udarlari chiqibdi. Qayerda qo'zilar akajon bu? 21. Mirishkor 21 safhoz. Mirishkor 21 safhoz qo'zilar ekan. Zo'r. Hadi do'stlar, hali qo'zi qo'shqor ekan. Holatlariga bir baho berib qo'yarasizlar. Mana orqalardan ko'rinishlari. Mana shu yerda 4 ta 5 ta qo'zi qo'shqor bor ekan. Balandliklari ham akalar 85 plus. Zo'r. Holatlari vashu udar. Bahosi necha pul aytyapsiz bular? 38 deymiz. 38 dan aytaman. Aytilishimi endi? Aytilishi 3 million 800 dan bo'lyapti, bozorchi? Bozor 34 qilyapti. 34 dan so'rab turibdi bozor. Gap yo'q, zo'r. 34 dan so'rab turibdi ekan, berishmayapti ekan. Qayerda qo'chqorlar akajon? Mirishkor 21 dagi. Mirishkor 21 safhozda qo'chqorlar ekan, akalar. 91lik. 813. 2080. 2080-ga aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib zakaz qilaverasizlar akalar. Izi bor ekan shunday qo'zi qo'chqorlar. Qo'zilar qo'chqorchalarmi aka bu? Qo'chqorcha bor. Hammasi qo'chqor. Do'stlar mana qo'chqorchalar holatlari. Qo'chqorchalarga bu baho berib qo'yaverasizlar mana. Hammasi yaxshi o'tirib turib, bahosi necha puldan aytyapsiz bular? 1 million 800 dan aytilishi. Bozorchi, bozor. 15.5 dan. 1 million 550 dan so'rab turibdi. 1 million 550 dan bozor so'rab turibdi ekan do'stlar. Qayerda qo'zilari bu endi aka? Kasbini qo'zilari. Zo'r. Shak qo'chqor ekan. Zo'r, bahosi necha pul aytyapsiz aka? 4 million 39 bor aka. 39 bor aka? Siz oldingiz. 4 million aytyapsiz siz. 39 sotdingiz. Sotdi. Yo'q, 39 sotilibdi akalar. Mana. Yo'q, baraka bo'lgan joy akalar mana. Shak qo'chqor. 39 ga sotilibdi. İkitadan, üçtadan tutgan qo'ylar ekan, akalar. Mana. Yaxshi holatda turibdi qo'ylar mana. Holat. Ular bahosi necha puldan aytyapsiz aka? Bahosi 3 million deyman. 3 milliondan aytyapsiz, bozorchi? Bozor 22-23. Ha, bozor 22-23 dan so'rab turibdi ekan, akalar. 3 milliondan aytilyapti ekan. İkitadan, üçtadan tutgan qo'ylar ekan. Holatlari yaxshi, zo'r. Gap yo'q bu. Qayerda qo'ylar akajon bu? Kasbi Denov. Gap yo'q, kasbini qo'ylar ekan akalar. 99lik 076 53-21 ga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qo'y kerak bo'lsa akalar. Mana qo'y zo'rlarini ko'rsatyapmiz. Mana holatlari, orqadan ko'rinishlari. Mana yonboshdan ko'rinishlari akalar. Mana oldi guruhlari. Oldi guruhlari. Tumshuqlari
Ana ajdar bo'lib turibdi akalar. Zo'r. Bahosini nech bilayapsiz buni? Buni 66 so'rayapti. 66 bozor so'rayaptimi? Ha. 6 million 600 ming so'm bozor so'rayapti ekan. Yoshi qanday buni? Chori qo'chqor. Chori qo'chqor ekan do'stlar. Har birimizga nasib qilsin shunday chori qo'chqorlar. Mana 6 million 600 mingga qo'chqorni vahshi zo'ri. Agalar bir mazaq tomosha qilinglar. Hammamizga mana shunday qo'chqordan 100tadan 200tadan boqib yurish nasib qilsin do'stlar. Kim niyat qilgan bo'lsa layhni gummillasin. Qovchin mol bozoridanmiz akalar. Qayerda qo'chqor aka bu? Mirishkor 21. Mirishkor 21 savxozi qo'chqor ekan. Mana shu ukamni qo'chqor ekan akalar. Zo'r. Bular hammasi qo'chqormi aka? Ha. Hammasi qo'chqor. Zo'r. Gap yo'q. Ikkita kam bor. Ikkidan aytilyapti. Aytilishi. Ha, bozorchi? Bozor 16.5 17 so'rayapti. Bozor 16.5 17 shu atrofda so'rab turibdi ekan akalar. 2 milliondan aytilyapti ekan. Hammasi qo'zi qo'chqorlar. Mana holatlari, turishlari va shu udan. Zo'r. Qo'zilar qo'chqorchalarmi? Qo'chqorchalarmi bu aka? Qo'chqorchalar ekan. Zo'r, gap yo'q. Bular bahosini nech bilan aytyapsiz? 17 dan bozorchi. Bozor 14.5. Bozor 14.5 dan so'rayapti ekan, 17 dan aytilyapti ekan mana qo'zilar. Qo'zi qo'chqorchalarda. Yaxshi. Qayerda qo'zilar aka bu? Bozorda qo'zilar ekan do'stlar. Zo'r. Bozoringizni bersin. Hammasi echki ekan mana. Echkilar bular endi nechtadan tuqqan aka? Bir tuqqan, ikki tuqqan echkilar. Ha, bir tuqqan, ikki tuqqan echkilar ekan akalar mana. Holatlari yaxshi echkilar ekan do'stlar. Bahosini nech pulda aytyapsiz endi bular? Bularni 1.5 deyapmiz. 1.5 dan aytyapsiz bozorchi. Bozor 1 million 200 million uchun so'rayapmiz. Bozor ulug'larni 700 so'rayapmiz. Ha, kichkina ulug'larni 700 dan so'rayapti, katta echkilarni 1 million 200 dan. 1 million 200 dan so'rab turibdi ekan bozor. Zo'r, gap yo'q, qayerda echkilar bor bu? Qishloq Charag'ildagi. Qovchindagimi? Charag'il, Charag'ildi. Charag'ildi echkilar ekan. Zo'r. 91lik. 91lik 638 638 2075 2075 aytilgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Charaqildi echkilari ekan. Kim qiziqsa mana shunday echkilarga do'stlar nomerlarigacha qo'yib o'tib ketyapmiz. Aloqaga chiqib zakaz qilib o'rasizlar. Zo'r. Bozoringiz bersin bu. Bu akamiz sotyapti ekan. Bu akamiz so'rab turibdi ekan. 2 million 400 ming so'm so'ralyapti ekan akalar mana. Bor zo'r. Bermay turibdi. Ha, mana 2.5 ham bo'ldi. Ana, 2.5. O'zingiz nech pul aytyapsiz? 3 million deyapti. 3 million 200 deyapti. Ha, o'zlari 3 million 200 ming so'm aytyapti ekan. Mana 2.5 million so'mga so'ralyapti, yo'q. Jazman so'rab turibdi. O, orqadan ko'rinishlari. Zo'r. Ko'p turgan savdosi. Mana akami. Gap yo'q. Mana, bermayapti-da, bermayapti. Bor baraka qo'yadi. Yana 100 ming. Mana yana 800 ming bo'ldi. Ana 2 million 800. 2 million 800 ga chiqdi ana. Bor baraka. Do'stlar, berishmayapti mana. Sotmasa sot. Men mana qo'chqor. Berilmayapti do'stlar. Zo'r. Nechta qo'zi qo'chqor bor aka? 49 ta. Hammasi qo'zimi? Ha. Menga qarang, bahosini nech pulda aytyapsiz? 2 dan deyapti. Qanchadan? 2. 2 dan. Bozor realni jazman nech puldan so'rayapti? 2.5 so'rayapti, 17 bering deyapti. Siz nech puldan so'rayapsiz bu? Men 80 million beraman 49 desa, 16 ming tushadi. Ha, 49, 49 ta qo'zi qo'chqorga 80 million beraman deyapti. Bir ko'nmay turibdi. Yo'q deyapti, otam urishadi. Otam urishadi. Bir qo'zi qo'chqorlarga bir mazaq tomosha qilinglar qani. Mana. Bir joyga mana shunday qo'zi qo'chqorlarni akalar 1 million 600 ming so'mdan bozor so'rab turibdi ekan akalar. Mana holatlari, orqadan ko'rinishlari. Lahit gummillatib o'rasizlar. Ichida urg'ochchi ham bormi? Ha, qo'chqori ham bor. Qo'chqorlarni nech pul aytyapsiz? 2.5 dan bir joyga 21 dan savdosi o'tib turibdi. Ha, bozorga 21 dan savdosi o'tib turibdi. 2.5 dan aytilishi. Ha, 50 ta so'rdi, qarangman. Urg'ochchilarni nech pul aytyapsiz? 2.5 aka. Ha, urg'ochchisi ham shunday. Urg'ochchi erkak hammasi bir xil. Zo'r. Gap yo'q. Mana o'zi qo'chqorlar qovchin mol bozoriga kelaverasizlar, yaxshilar chiqdi akalar. Ana qo'chqorlar bir mazza qilinglar qani tomosha qilib. Mana. Bozorga mana shunday qo'chqorlar chiqib turibdi akalar. Zo'rlari chiqqan. Bular shakmi aka? Shak. Bahosini nech pulda aytyapsiz? Bahosi
5.5'dan aytilishi bozorchi? Bozor 4.5'dan so'rab. Bozor 4.5'dan so'rab turibdi ekan, akalar. Zo'r. Ya bo'lishi mumkin emas. Hali qo'zimi bu? Shu yilgi qo'zi, yanvar qo'zi. Bular qo'zi ekan, akalar. Qo'zi qo'shqonlar bir baho beringlar, qan qo'zi qo'shqonlar orqalardan ko'rinishlari, akalar. Mana bir mazza qilib tomosha qilasizlar, kim niyat qilgan bo'lsa shunday qo'zi qo'shqonlarni layk gumillatib, menga ham nasib qilsin bir 100 ta boqish deb kommentariyaga yozib ham qo'yaverasizlar, akalar. Bahosi nech bilan aytyapsiz? Bir joyda 6 milliondan deb. Ha, bozor nech bilan so'rayapsiz? 5.5 so'rayapti buni. Ha, mana shuni 5.5 so'rab turibdi. Gap yo'q, zo'r. Bular ham shakmi? Ha, bular ham shak ekan, do'stlar mana. Shak qo'shqonlar bozorga chiqib turibdi akalar. Holatlariga bir e'tibor beraverasizlar. Bahosini nech bilan aytyapsiz? Ko'tarasi 7 dan. Ha. 6 milliondan 7 milliondan aytilyapti ekanda. Ha, mana bu to'rtalasi 7 milliondan aytilyapti ekan. Ha, u ikkovi 6 milliondan aytilyapti ekan. Bu 7 million aytayotganingiz bozor nech pul so'rayapti? Mana shu 58 so'rayapti. Ha, mana shu qo'shqovda 58, dummasi ham oyna dummi ekan, akalar. Zo'r. Gap yo'q.